Mehnat soatlaringiz unumli bo'lsin. O'zbekiston radio kanali. O'zbekiston radio kanali sizga omad va kuch-quvvat tilaydi. Omad va kuch-quvvat tilaydi. Dasturimiz davom etadi. Soat millari 7:44 ni ko'rsatmoqda. O'smirlik yillari ota-onalar uchun ham, bolalar uchun ham murakkab davrdir. Bu yoshda farzandlar o'z fikrini eng to'g'ri deb hisoblashadi. Ota-onalar ham kichkintoy deb hisoblab yurgan bolasining endi o'z fikrini, o'z qarashlarini ayon qilishlarini qabul qilishlari qiyin bo'ladi. Ayniqsa faqat bolasining g'amida yashaydigan onalarda bu jarayon yanada qiyin kechadi. Bunda ular o'zlarini xuddi endi bolasiga keraksiz bo'lib qolganday his qilishlari mumkin. Bolalar ham o'zlarini aqlan katta bo'lganday his qilishsa-da, moddiy va jismoniy jihatdan ota-onaga tobe bo'lib qolaveradi. Barcha tushunmovchiliklar shundan kelib chiqadi. Ota-onaga qattiqqo'llik bilan tarbiya berish lozimmi? Bu haqda psixolog Shohista Samarova shunday mulohazalarni aytib o'tdi. Masalan, bola o'syapti, rivojlanyapti. Bugungi kunda dunyo miqyosidagi eng global muammolardan bittasi o'smirlar hisoblanadi. O'smirlarning muammosi, ularning rivojlanishi, ular biologik va fiziologik jihatdan rivojlansa-da, psixologik jihatdan hali bola katta ham emas, kichik ham emas. Ya'ni Vygotskyning tili bilan aytganda, bola yaqin kelajakda rivojlanishi mumkin bo'lgan taraqqiyot zonasida turadi. Shunga ko'proq e'tibor berishimiz kerak. Bolani biza qilayotgan xatosini kechira olishimiz va uni to'g'ri yo'lga boshlashimiz kerak. Sababi biz o'zimiz ham shu yoshda shu xatoni qilganmiz va aytaylik bolamiz shuni qilmasligi uchun qattiq tirashamiz. Lekin xatoni o'z o'rnida, o'z joyida to'g'rilay olishimiz va bolani qilgan xatosini kechirishimiz natijasida uni to'g'ri yo'lga ko'proq boshlashimiz mumkin. Ko'pincha biz bu xatoni kechirmasligimiz natijasida unga yanada ko'proq stress vaziyatga solib qo'yishimizga asos bo'ladi. Shu o'rinda Bernardo Shouning bir gapi bor. Inson muvaffaqiyati ko'z oldida turganda u muvaffaqiyatga ko'proq erishadi. Agar u ko'z o'ngidan ketdimi, u muvaffaqiyatsizlik garovi bo'lib xizmat qiladi. Bolalarimizni har bitta kichik kamchiliklari uchun, ularning nuqsonlari uchun jazolamasdan, balki o'sha nuqsonga sabab bo'luvchi omillarni to'g'ri shakllantira olsak, biz jamiyatda o'ta muvaffaqiyatli va shakllangan hissiyotlarga aytaylik negativ emas, balki ijobiy hissiyotlar bilan shakllangan farzandlarni rivojlantirish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Ota-ona albatta tarbiya jarayonida har bitta tarbiyani o'sha aytaylik qattiqqo'llik ham zarur, lekin qattiqqo'llik qayerda ishlata olishimiz kerak. Chunki biz farzand tarbiyalayapmiz. U ertaga kelajakda ma'lum miqdorda jamiyat o'rtasida chiqadigan inson bo'ladi. Aytaylik, u tarbiyani juda qattiq va jazolaganimizda bola uni qanday qabul qilyapti? Balkim bu xato uni kelajakda yanada rivojlantirish imkoniyatiga egadir. Masalan, shunday ijodkor yoshlarimiz bor. Aytaylik, biror bir narsani yasadi, to'g'riladi, chiroyli qildi, lekin oilaga moddiy zarar yetkazib qo'ydi deylik. Masalan, velosiped oldi, uchta bola velosipedda aytaylik, biror joyga qattiq nuqson bilan urib oldi. O'sha joyda velosiped buzilganligi uchun emas, balki bolamizni yanada chiroyliroq o'sha velosiped bilan munosabatga kirisha olganligini, jamiyatda o'sha aytaylik o'zini va ma'lum bir transportni boshqara olganligini ham hisobga olishimiz kerak. Kelajakda u transport boshqaradigan shaxslar albatta jamiyatda ma'lum bir shaxslar bilan munosabatga kirishi yaxshilanib boradi. Ana shunday jarayonni e'tiborga bergan holatda biz jazolashni qo'llashimiz kerak. Lekin jazoni me'yorida va o'z vaqtida qo'llanilishi kerak. Me'yoridan ortiqcha jazo farzandlarimizni jamiyatda ijtimoiylashish jarayoniga ko'pincha ziyon yetkazib qo'yishi mumkin.